fantast odam o'zi kim buni yaxshiroq tushuntirib orish kerak bo'ladi ekologiya irqchilik millatchilik kabi masalalar ustuvor masalalardan biri hisoblanmoqda o'sha g'arbdan şey, kelgan bizaga to'g'ri kelmaydi milliyligimizga to'g'ri kelmaydi olam tovushdan yaraladi o'tgan 10 yillikda o'zbek madaniyatining vizual kodi yo'qolib bordi dizaynerlar brendlar hamda ijodkorlar o'z ishlarida stoklardagi tayyor naqshlardan foydalanib kelishdi lekin afsuski bu an'anaviy o'zbek naqshlari emas ma'lumki o'zbek naqshlari haqidagi bilimlar avloddan avlodga o'tib kelgan va bugungi kunda ushbu bilimlarni vizual tilda saqlab kelayotganlar ham amaliy san'at ustalaridir o'zbek o'zbekistondagi birinchi raqamli bank sanalgan tbc uzbekistan ushbu qimmatli naqshlarni bo'lajak avlodlarga yetkazish hamda mamlakat madaniy merosini saqlab qolish maqsadida mazkur naqshlarni raqamlashtirishga bel bog'ladi va professionallar jamoasini jalb etgan holda naqshlarning raqamli katalogini yaratdi 2021 yilning bahorida loyiha ishtirokchilari o'zbekiston shaharlari bo'ylab uyushtirilgan ekspeditsiya litseyga yo'l olishdi hamda milliy muzeylar madaniyat markazlari hamda ustaxonalarga tashrif buyurgan holda ko'plab naqshlarni raqamlashtirishga muvaffaq bo'lishdi ikki ming yigirma uchinchi yilning iyun oyida esa jamoa uchinchi ekspeditsiyani yakunladi bugungi kunda istagan foydalanuvchi tbc ornaments nuqta uz saytiga kirgan holda o'zbek milliy naqshlarining raqamli shaklidan foydalanishi mumkin ko'plab mahalliy kompaniyalar va brendlar ham ushbu naqshlardan foydalanishga ulgurishdi tbc ornaments loyihasi doirasida to'plangan naqshlar maktab darsliklariga kiritilibgina qolmay shahar festivallarining brend uchun ishlatildi loyiha haqida batafsil ma'lumotni video ostidan yoki video ostidagi havola orqali topishingiz mumkin susanbilni ochdingiz qurultoyni ochdingiz dervishnoni olib borasiz instagramda qurultoy bilan dervishno tarix haqida madaniyat haqida susanbil gik madaniyat haqida endi nima deb o'ylaysiz nega o'zbekistonda mana gik madaniyat bor gik madaniyat o'zi tushunishimiz bo'yicha komikslarga asoslangan fenteziga asoslangan xullas fantastikaga asoslangan qiziquvchilarning bir sub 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 madaniyati madaniyati sub madaniyati unaqalar bor o'zimiz shunaqamiz o'zimizni ham gik desak bo'ladi ashaddiy ashaddiy mukkasidan ketgan giklar nima deydi властелин колец o'zbekcha nima bo'lardi uzuklar hukmdori ha uzuklar hukmdorini juda ham yaxshi bilamiz hattoki ba'zi bir klassik asarlarni yoki ba'zi bir fanni uzuklar hukmdorini bilganimizdek bil tahlil qila olamiz lekin shunaqa omil borki man masalan unaqa giklarni juda ham kam uchrataman o'zbekistonda masalan ba'zi bir joylarga tushib qolsam Uh, gik madaniyatdan qandaydir hazil yoki qandaydir namuna keltirsam mem mem keltirsam tushunmaydi odamlar chunki ko'rmagan yoki qiziqmagan ba'zi bir odamlar a fantastika yosh bolani yosh yosh bolalarniki deb ko'rishmaydi nazarga olishmaydi nima mm -hmm. deb o'ylaysiz nega unaqa nega mana judayam ko'p boshqa davlatlarda gik kultura juda yam yaxshi rivojlangan tomoshabinlarga eslatib o'taman hayron bo'lmasliginglar uchun hozir gik madaniyatdan boshlaymiz keyin tarixga markaziy osiyo tarixiga o'tib ketamiz o'shanga hozir orasida nima umumiy qanaqa omil borligini sezib qolasizlar undoq sizlarga bildirmasdan o'tib ketamiz bir biriga bog'liq bog'laymiz har qanday ho'p endi bizda gik madaniyat rivojlanganmi yo'qmi bu savolga e, javob berishdan oldin gik madaniyati nazarimda nima ekanligini tinglovchilarga ozgina eslatib o'tish kerak yoki ma'lumot berib o'tish kerak gik madaniyati tarixi mm, tabiiyki xohlaymizmi yo'qmi bevosita aqsh madaniyati bilan bog'liq chunki amerikada aynan boshida mm, bu sub madaniyat turi qanaqa paydo bo'lgan ya'ni odamlar texnikani yaxshi tushunadigan gadjetlarni yaxshi tushunadigan odamlar o'zlarini bevosita gik deb atashgany ya'ni kompyuterlarni zo'r yig'a oladigan texno oshpazlar texno oshpazlar to'ppa to'g'ri lekin keyin bu narsa qanaqadir modifikatsiya bo'lib asta sekinlik bilan ma'lum jabhalarda ma'lum yo'nalishlarda juda yam kuchli fanatga aylangan odamlarga nisbatan ishlatila boshlangan boshida juda kuchli skeptitsizm bo'lgan amerikani o'zida ham chunki odamlar tushunmagan bular kim bular shunchaki komikslarni kolleksiya qiladigan odamlarmi yoki qanaqadir haykalchalarni yoki e, lego to'plamlarni yig'adigan odamlarmi deb skeptik qarashlar bo'lgan lekin giklar bevosita kino industriyasiga o'z ta'sirini o'tkazgandan keyin texnologiyalarga innovatsiyalarga o'z ta'sirini o'tkazgandan keyin marketologlar madaniyatshunoslar ular bilan qiziqishni boshlashdi bular kim ularni ta'sir zonasi nimaga bu qadar kuchli degan bir tushuncha paydo bo'lgan va oxir oqibat bu butun boshli bu, bir submadaniyatga aylandi va bugun hattoki o'sha texnologiyalar olamida ham inqiloblarni amalga oshirayotgan mashhur ilon mask kabi insonlar ham paytida gik bo'lishgan va aynan mana shu gik madaniyatni vakillari bo'lganligi tufayli uh, ular boshqacha fikrlagan ularda kreativ fikrlash tamoman boshqacha bo'lgan endi bizda bu narsa nima sababdan rivojlanmagan yoki umuman yo'q aslida biz uh, sovet ittifoqi davrida tabiiyki shu katta bir nima deydi de, davlatlar to'plami deymizmi imperiya deymizmi ularni tarkibida bo'lganimizda sovet ittifoqi tarkibida ilmiy fantastika sovetlar davrida nihoyatda taraqqiy etgandi bu nima bilan bog'liq birinchidan amerika qo'shma shtatlari bilan uh, sovet ittifoqi doimo raqobatda kurashda bo'lgan va bu narsalar tabiiyki adabiyotda ilmi hmm. va ilmiy fantastikada o'zini ifodasini topgan qolaversa sovetlarni koinotni zabt etishga qaratilgan ambitsiyalari ham aynan mana shu janrni rivojlanishiga juda kuchli turtki bo'lgan va sovet paytida animatsion filmlardan tortib to'liq metrajli filmlargacha judayam ko'p fantastika yo'nalishidagi filmlar bo'lgan va tabiiyki bizda ham bu yo'nalishlarda kitoblar yozilgan ya'ni rus yozuvchilari tomonidan o'zbek yozuvchilari tomonidan ya'ni fantastikaga nihoyatda kuchli qiziqish bo'lgan biroq tabiiyki juda ko'plab tashqi faktorlar ichki faktorlar ya'ni avvalambor iqtisodiyot xohlaymizmi yo'qmi iqtisodiyotning demak rivojlanmasligi global dunyodan uzilib qolish kabi faktorlar bizda bu madaniyatni yo'q bo'lib ketishiga ilmiy fantastikaga qiziqmaslik holatlariga e, e, tabiiyki olib keldi bugun esa bu narsalarni noto'g'ri tushunish holatlari bor va e, rivojlanmasligini ham bir qator e, afsuski e, sabablari bor ular adabiyot bilan bog'liq bevosita kin kinematografiya bilan bog'liq va hattoki g'arbda yoki chet elda ishlab chiqariladigan kontentni sifatli o'zbek tilida yo'qligi bilan ham bog'liq hmm. bu bir biriga hammasi ulangan to iqtisodiyotdan boshlab adabiyotgacha bo'lgan faktorlar ta'sir qiladi bu narsaga um, undan tashqari man o'ylashim bo'yicha uh, shu taraf rivojlanmagani uchun va masalan bizani ota onalarimiz fantastik ularni paytida o'sha fantastika yaxshi rivojlangandi haligi elektronik yoki alisa alisa va bilmasy oyda yaxshi boshqacha yo'nalishda gik kultura gik madaniyati rivojlanib kelyotundi lekin o'sha paytdan beri to'xtab qolgani uchun mana masalan o'zimni yaqinlarimda nazarda tutaman uh bu narsani ko'rib qolaman sezaman bu narsani hozirgi yangi chiqib kelayotgan gik madaniyatni qandaydir omillarini umuman qabul qilishmaydi ya'ni o'sha bir payt boshida paydo bo'lgan to'xtab qolgan keyin hech nima uh bo'lmagan -huh. и mana yangi paydo bo'layotgan sha g'arbdan kelayotgan qanaqar gik madaniyatni umuman qabul qabul qilishmaydi o'ylashim bo'yicha agarda gik madaniyat bor bo'lganda hmm. edi mana o'rtada yo'q bo'lib qolmaganda edi va masalan o'zbekistonda olaylik masalan agarda yaxshi rivojlanganda o'ylashim bo'yicha hozirgi holat ham odamlarni mentaliteti ham madaniyati ham baribir sal yuqo ijobiyroq bo'lar edimi deb o'ylayman bu shunchaki gipoteza hmm. chunki qarashim bo'yicha mana masalan gik odamlar qandaydir suhbatga yo'ndosh yo'ndoshishi boshqacharoq bo'ladi nima deydi ahilroq bo'ladimi masalan umuman hech qachon anavi agressiv qanaqadir gik odamni uchratmaganman to'g'ri yo'q o'zi umuman olganda bunaqa ya'ni gik o'zini gik madaniyatdi bir bo'lagi a'zosi sifatida qabul qiladigan odamlar ular bevosita uh, tabiiyki kinoman bo'ladi yaxshi sifatli kinoni yaxshi ko'radi yaxshi sifatli adabiyotlarni yaxshi ko'rishadi va tan olish kerak bugungi kunda g'arbda ishlab chiqarilayotgan qariyb to'qson foiz kino kontent yoki media kontent seriallar farqi yo'q ular baribir ilmiy fantastikaga murojaat qiladi chunki hmm. ilmiy fantastika bugungi kunda juda judayam katta qaysidir ma'noda global muammolarni chiroyli unsurlar ya'ni elementlar orqali ochib bera oladigan janrlardan biri hisoblanadi fantast odam o'zi kim fantast bu jamiyatdan qoniqmagan jahldor va jamiyatga qanaqadir yirik muammo haqida bayon qilmoqchi bo'layotgan bir odam aynan mana shunaqa odamlar ilmiy fantastikani paytida tamal toshini qo'yishgan va keyinchalik yaxshi bir romanlar paydo bo'lgan va bugungi kunda ekranlashtirilayotgan katta qismdagi o'sha filmlar ham ular o'sha mumtoz ilmiy fantastika asosida suratga olinmoqda o'sha juna deymizmi yoki mana yaqinda man hayron qoldim netflix streaming platformasi mark sukerberg bilan barak obamani bitta yaxshi ko'rgan kitobi bor juda yuqori reytinglardagi kitob u jism masalasi degan bestseller uh, roman bor xitoylik yozuvchiniki o'sha romanni netflix db is i david beniof taxtlar o'yini serialini prodyuserlari taxtlar o'yinini mahsulot sifatida hit sifatida yaratgan prodyuserlar xitoy netflixida ushbu romanni ekranlashtirishibdi endi adashmasam shu yili chiqadi ya'ni bu nimadan darak netflixda nomi qanaqa netflixda rus tilida задача трех тел deb mm -hmm. e, turklar e, uc masalasi deb tarjima qilishibdi man ham yaqinda susanbulda bu haqida gapirdim mana uc masalasi deb tarjima qildim endi syujet juda ham qiziqarli e, xitoy madaniy inqilobni boshdan kechirayotgan paytda qanaqadir harbiy laboratoriyada koinotga signallar yuboradi xitoylik olimlar o'ziga e, olamdagi aql idrok bilan muloqotga kirishish uchun va oxiri signallardan biri yetib boradi signallardan biri yetib boradida yo'q bo'lib ketish fojia ostonasidagi bir sivilizatsiya bu signalni qabul qilib oladi va nima bo'ladi to'rt yuz yil o'tgach bu o'zga sayyoralik sivilizatsiya yerga bostirib kirishni maqsad qiladi va tabiiyki jamiyat ikkiga bo'linib ketadi bir a, b, ma'lum jamiyatning ma'lum qismi biz bu o'zga uh, olam sivilizatsiyasiga tobe bo'lishimiz kerak uni qabul qilishimiz kerak chunki bu oliy idrok qolganlar esa yo'q biz qarshi ka, chiqishimiz kerak kurashishimiz kerak deydi bu mana shu obama bilan sukerbergni eng yaxshi ko'rgan romanlardan bittasi va agarda bu romanni mukofotlariga qarasan juda yam nufuzli xyugo newbell galaktika kabi juda ham nufuzli premiya mukofotlarni sovrindori mana hozir ko'ramiz ya'ni demoqchi bo'lganim janrlar mm, o'zgaryapti mediat kontent o'zgaryapti lekin baribir hamma striminglar hbo deysizmi netflix deysizmi amazon deysizmi baribir hammasi ilmiy fantastikaga yoki fenteziga murojaat qilyapti fenteziga esa talab doimo kuchli bo'ladi chunki odam o'zga olamlarga sayohat qilishni o'zga sivilizatsiyalarni uh, ko'rishga doim intilgan farqi yo'q adabiyotda bo'ladimi bu yoki kinematografda bo'ladimi va aytish joizki bugungi kunda hit bo'layotgan fantastik asarlar yoki filmlar ular hammasi jamiyatni ko'zini ochishga xizmat qilyapti chunki doimo ekologiya irqchilik millatchilik kabi masalalar ustuvor masalalardan biri hisoblanmoqda fantastikada keyin yana bitta uh, ijobiy tarafi nimada bilasizmi uh, gik madaniyat ilmiy fantastika uh, rivojlangan joylarda odamlar uh, birinchi nimadir tasavvur qilishadi masalan eski ilmiy fantastikalarda uchib yuradigan avtomobillar robotlar uh, sun'iy intellektlar bo'lganda uh, keyin albatta mana mana shu gik madaniyatda o'sib chiqqan olim bo'lib chiqqan odamlar tadqiqotchi bo'lib chiqqan olamlar keyin shunga asoslanib yoshligida ko'rgan fantastikasiga asoslanib mana shu narsani kashf qilgan harakat qilishadi to'ppa to'g'ri ya'ni masalan agarda man o'ylashim bo'yicha agarda eski ilmiy fantastikada mana shu robot uchadigan mashinalar bo'lmaganda bizanikilar ham hozir o'shani kashf qilayotgan yasayotgan bo'lmas edi to'di shun chunki o'zi mana aynan badiiy fantastika fantezi ilmi, ilmiy ilmiy fantastika odamzotni shu qanaqadir orzularini qanaqadir ro'yobga chiqishiga ro'yobga chiqishiga olib keladi nimadir o'ylab topishadi u haqida cho'pchakdek o'ylashadi lekin keyinchalik imkoniyat paydo bo'lganda ana shu narsani hayotga keltirishadi uh -huh. va ko'pchilik mana mana shuni bax... yuqori baholashmaydi sezishmaydi shu narsani a gik fantastika nima vaqt o'tkazish uchun anaqa hordiq chiqarish uchun shunchaki kayf qilish uchun anaqa бездельникlarniki yosh bolalarniki deb o'ylashadi aslida gik madaniyat bo'lmaganda hozirgi sun'iy intellekt bo'lmasdi uh -huh. texnologiyalar texnologiya raketalarni uçur, uchirgan bo'lishmasdi -huh. bu oddiy odamlarni darajasida mana olimlarni darajasida emas oddiy od odamlarni darajasida hali o'rganilmagan narsalarga qiziqishni uyg'otadi tarixga ham ya'ni o'tib ketgan narsalarga ham qiziqishni o'rgatadi masalan har xil mifologiya yoki masalan mana uzuklar hukmdoriga o'xshagan asarlar tarixga qiziqishni uyg'otadi qanaqa bo'lgankan shunaqa bo'lganmikan oldin yoki mana bunaqa hayvonlar bo'lganmikan rostdan ham deb yoki masalan o'sha o'sha dinozavrlarga qiziqishni uyg'otadi mana masalan boshqacharoq kelajak haqidagi ilmiy fantastika u qaytangi kelajakda shu kosmosni o'rganishga koinotni koinotga orga, o'rganishga uh, yoshlarni ilhomlantiradi o'shanga um, masalan man o'zbekistonda gik madaniyati rivojlanib ketishini juda ham xohlagan bo'lardim hozir agar adashmayotgan bo'lsam yaqinda uh, gik festivalmi gikkon gik on uh o'tkazilmoqchi u nima deb o'ylaysiz masalan man qo'rqayotgan joyim odamlar rostdan ham man gik madaniyatga kirishib ketgan odamlar har xil kostyumlarda borishadi u yerga ilhomlanib yoki masalan nima deydi fikrlashi ozodroq bo'lgan odamlar borishadida jamiyat u narsani masalan hammasi ham butun jamiyat ham u narsani qabul qilgani ko'rgani tayyor emasda bizlarni madaniyatimiz to'g'ri kelaydigan narsalar deb kom tash deb qo'rqyapman endi e, albatta bizda e, bu borada qanaqadir absurd tushunchalar mavjud yo'q emas lekin ikki ming o'n to'qqizinchi yilda qo'shni qozog'istonda man boshqa podkastlarda ham aytganman buni komik kom bo'lganda manga shaxsan alam qilgandi chunki to'g'ri man balki hozir komik konga boradigan yoshdadira emasman bizni jamiyatimizda lekin agarda biz chet elga nazar soladigan bo'lsak komik kon bu butun boshli bo, bu bo tadbir ham emas bu anjuman ham emas bu bayram nima sababdan chunki Uh, yozuvchilar bilan uchrashuvlar bo'ladi yozuvchilar kitoblariga uh, kitoblarni taqdimotini o'tkazishadi kitoblarga darsxat qo'yib berishadi uh, aktyorlar bilan rejissyorlar bilan uchrashuvlar bo'ladi fotosessiyalar bo'ladi o'shani uh, ichida tijoriy masalalar ham kirib ketadi ya'ni o'yinchoq savdosidan tortib merch savdosigacha uh, ya'ni bu butun boshli qanaqadir haqiqiy madaniyatni uh, ilgari suradigan uh, bayram tadbir desak ham bo'ladi endi bizda hozir bu narsa tashkillashtirilyapti va hattoki agarda adashmayotgan bo'lsam buni orqasida turgan shaxs toni kark degan bloger bor mm -hmm, taniyman marvelga bag'ishlangan juda zo'r videolar qiladi adashmasam uni tashabbusi bilan bo'layotgan narsa endi qay darajada odam boradimi yoki yo'q nazarimda boradi chunki uh, mana oddiy susambl misolida oladigan bo'lsak o'zim ja muxlisi bo'lmasam ham marvel kinematografi olamini lekin aksariyat muxlislar aynan mana shu olamni yoshlar bo'lganligi uchun fanatlar bazasi nihoyatda katta o'zimizda ham va agarda piar uh, instrumentlar to'g'ri qo'yilsa uh, uh, yaxshi bir uh, pozitsiyalash bo'lsa nazarimda zo'r tadbir qilsa bo'ladi lekin boya juda zo'r gapni aytdingizki um, ilmiy fantastika bizni uh, doimo rivojlanishimizga texnologiyalarni taraqqiyotiga ta'sir qiladi lekin yana boshqa ta'sir kuchi ham bor biz uni doimo o'tkazib uh, yuboramiz ya'ni misol uchun kinoda ma'lum uh, yechimlarni topish uchun qanaqadir vizual yechimlarni amalga oshirish uchun ijodkorlar doimo izlanishda bo'lishgan kameralar sifati oshib borgan qolaversa vizual grafika kompyuter uh, grafikasi doimo harakatda bo'lgan چونکی من عادی مثال terminator filmi gollivud uchun faqatgina xit film emas u bir qator kino yechimlarini yangi bosqichga yani olibiqan yangi pog'onaga olib chiqqan e, inqilob filmlardan biri uzuklar hukmdori fentezi o'n bitta oskar mukofoti nima uchun hikoyani mukammal bo'lganligi uchun tabiiyki syujet lekin u yerda o'sha payt kim o'ylabdi deysiz də yangi zelandiyadagi qanaqadir mahalliy kichkina studiyacha gollivudni yorvuoradigan darajada e, vizual grafika qila olishiga otlardan tortib trollargacha ya'ni piter jekson oddiy e, havaskor ужас filmlarini suratga olib yurgan bir orzusi bor yigitcha edi bugungi kunda bu gollivudni eng mana man, -man degan o'n bitta oskarni mana shunaqa quchoqlab olgan rejissyorlardan biri bermayman bermayman fentezi haqida esa bu umuman boshqa narsa uni endi gapirsa hey gap ko'p yana bitta narsa borki mana nega gik madaniyatni tark etishadi bizanikilar ba'zi birlar chunki o'sha g'arbdan kelgan bizaga to'g'ri kelmaydi milliyligimizga to'g'ri kelmaydi madaniyatimiz to'g'ri kelmaydi deyishadi aslida yaqinda bitta e, suhbat bo'luvdi shu e, o'zimizda bizani madaniyatimizdan kelib chiqqan narsalar qolishi kerak o'shalarni asosida madaniyatni davom ettirish kerak degan gap chiquvdida de, ya'ni mana o'sha atlaslar o'zimizni e, musiqalarimiz o'zimizni instrumentlarimiz shularni asosida davom etish kerak deb degan gap chiquvdi de, e, asosiy xato ko'pchilik mana shu turkiy zabon xalqni tasavvur qilayotganingizda yoki o'zbekiston xalqni tasavvur qilayotganingizda ko'z oldingizga atlaslar keladi stereotipla ha stereotip tushunchalar keladiku mm -hmm. aslida mana boshqa davlatlardan kelayotgan madaniyatdan qo'rqish kerak emas chunki madaniyat o'zgaruvchan uh -huh. mani fikrim bo'yicha umuman subyektiv shaxsiy fikrim bo'yicha xalqqa mana asosiy miqdordagi xalqqa nima yoqsa ana o'sha madaniyat qaysidir ma'noda shunday masalan mana televizorlar ham monitorlar ham telefonlar ham g'arbdan kelgan kompyuterlar ham g'arbdan kelgan lekin biza ularni ishlatib qanaqadir o'zimizani identikamizni chiqarib kelamiz ya'ni masalan mana masalan tbc ornament bor texnologiya g'arbdan kelgan texnologiyalar biza ularni e, g'arbdan kelgan ishlatmaymiz demaymizku uh -huh. bemalol ishlatamiz va shu narsalar deb o'zimizni madaniyatimizni rivojlantiramiz mana masalan tbc ornamen degan proyekt bor uh -huh. guruh mutaxassislarni blogerlarni guruhi butun o'zbekistonda yurib hamma har bir viloyatga tegish har bir regionimizga tegishli bo'lgan naqshlarni rasmga olib raqamlashtirgan raqamlashtirgan va o'sha tbc ornament saytida uh -huh. bepul ko'rinishda vektorda ishlatish uchun qo'yib qo'yishgan ya'ni istalgan odam o'sha saytga kirib uh -huh. bepul ko'rinishda xohlagan naqshni yaxshi sifatda yuklab olib xohlagan narsasini yarata oladi xohlasa uh, nimadir uh, a marosimlarda displeylarda o'sha brending uchun brending uchun ha shunaqa masalani to'g'ri merch yasasa kiyim yasasa yoki masalan qanaqadir nima e, deydi har xil o'sha buyumlarni yasasa o'sha narsalarni olib ishlatsa bo'ladi sifatli ko'rinish chunki oldin esingizda bo'lsa e, agarda o'zbekcha naqsh kerak bo'lsa ya'ni e, markaziy osiyoni qandaydir naqsh kerak bo'lsa googleda terasiz qanaqadir arabcha sharqona chiqsa ham begon chiqsa ham pas sifati telefonga olingan yoki anavi xullas manbalir judayam kamedi tbc ornament e, e, to'g'ri aytdingiz aslida juda e, fenomenal loyiha hisoblanadi nazarimda chunki e, o'zi e, birinchi bu loyiha gruziyani o'zida amalga oshirilganda ya'ni gurjiston milliy bezaklari va naqshlarini raqamlashtirish va tabiiyki tbc o'zbekiston e, bizni bozorga kirib kelgandan keyin ular nafaqat o'sha e, tijoriy maqsadlarda balki Uh, madaniyatga hissa qo'shish uh, siyosatini yuritgan holatda uh, milliy naqshlarimizni raqamlashtirish tashabbusi bilan chiqishdi va aytish joizki uh, naqshlar nima uchun muhim faqatgina ularni deylik nimadadir ishlatish emas bu bizni madaniy kodimiz hmm. va u qaysidir ma'noda yo'qolib ketish ostonasida edi bu fojia aslini olganda naqshlar nima uchun muhim chunki naqshlar bu shunchaki bezak elementlari emas ularda bizni tariximiz aks etgan dunyo dunyoqarashimiz aks etgan o'tmish inonchlari o'tmish e, um, dunyo qarashlari aks etgan bir bezaklarimiz bizani milliy va e, bu juda yam qiyin ish aslida har bir boya aytganingizdek viloyatma viloyat yurib ular faqat rasmga olib vektor ko'rinishga o'tkazmaganda ular naqshi nima ma'noni anglatishi mazmunini ham qanaqadir katalog kataloglashtirib saytga joylashgan va bugun biz bu loyihani hosilini ko'ryapmiz maktab darsliklariga kiritildi shaharda toshkent shahrida o'tkazilgan ba'zi festivallar o'zini identikasi sifatida aynan tbc ornaments loyihasi doirasidagi osha bezaklardan naqshlardan foydalanishdi ya'ni biz hattoki tarixni ham milliyligimizni ham o'sha madaniy kodni ham bugun raqamlashtirgan holatda zamonaviy innovatsion ko'rinishga keltirgan holatda biz avlodlarga shu tariqa meros qoldiryapmiz man nimani o'ylab qoldim masalan agarda o'zbekistonda ham qandaydir ijodkorlar gik kulturaga hissa qo'shaman deb o'zini qanaqadir gik ijodini amalga oshirmoqchi bo'lsa ular ham masalan shu tbc ornamendan foydalanib qanaqadir nimadir chiqarib berish mumkin foydalansa yani, bo'ladi komiks komiks chizgandami yoki masalan qanaqadir o'yin yasashgandami kino olishgandami <fey> masalan vaqtimni ketqizib o'tirib o'sha ularni o'rganib o'tirmasdan butunlay mana shu saytdan ko'rsa bo'ladi endi judayam juda yam yaxshi loyiha man faqat umid qilgan bo'lardim mana shu gik yo'nalishida nimadir yaratmoqchi bo'lgan endi ijodkorlar deymizmi yozuvchilarmi ular avvalo zamon tendensiyalarini inobatga olgan holatda va bolalarga bolalar tilida gapirmagan holatda Hmm, ya'ni bolalarni qo'pol qilib aytganda aldamagan holatda nimadir yaratishligi kerak chunki bizda shu narsa borda ya'ni fantezi bo'lsa qanaqadir bolalarni tilida gapirishga harakatlar e, seziladi fantastika bo'lsa umuman qanaqadir bir absurd narsa tushuniladi aslida bu unaqa narsa emas bundan umuman yiroq ha yoki masalan um, dramani o'zi syujetni juda yam uh, primitiv holatda yoki super yaxshi qilib qo'yishadi yoki qanaqadir o'rgatadigan shu siz aytganingizdek bolalarni tilida nimadir tushuntirib bergan harakat qilishadida masalan biza gik madaniyatni yoqtiradigan odamlar ko'rsak bizaga qiziq bo'lmaydi masalan umuman kim kim kimdir uchun qilingandek bo'ladi ba'zi bir paytlar chunki bolaga bola tilida gapirish kerak emas bolaga uni tengdosh ko'rib gapirish kerak qaysi qaysidir yili o'sha zamonaviy ingliz bolalar adabiyotiga qiziqqandimda o'sha bir ikkita asarlarni o'qisam bolalar adabiyotida shu darajada o'lim ko'p shu hmm. darajada de real bir fojialar yo'qotishlar kimnidiri onasi o'lgan kimnidir qanaqadir bir dahshatli holatga tushib qolgan o'shanda aytgan bu bolalar adabiyotiku lekin nimaga chunki ular tushunib turibdi bugungi bolalar u, u davrni bolalari emas ularni dunyoqarashi ancha keng uh, hayotni tushunishi hayotga bo'lgan munosabati tamoman boshqacha va oddiy eng zo'r misol bu garri poter ha garri potterni uh, asosiy ma'no mazmuni falsafasi o'lim va jon roling uh, oh, uh -huh. <jokingly> yeah, uh, bu haqida o'zi ko'p bor aytgan buni yaxshiroq tushuntirib orish kerak bo'ladi chunki hozir ochib qo'ymasak shu mavzuni oxirigacha o'lim o'lim yaxshi ekan deb o'ylashadi yo'q o'lim yaxshi ekan emas ya'ni misol garri potterga ham tabiiyki bu fentezi lekin anaqa o'smirlar fentezisi sifatida qaraladi lekin roling bu juda bir maystrem kitob bo'lganligiga qaramay doim kitobini jiddiy bir asar sifatida pozitsiyalaydi va mm, ko'p bora aytadiki uh, garri potterning asosiy mavzui mavzusi bu o'lim ya'ni qaysi ma'noda o'lim yaxshi degan ma'noda emas ya'ni hayotimiz baribir xohlaymizmi yo'qmi yo'qotishlardan iboratligi va aslida sinchkov tomoshabin bu narsani darrov payqaydi dementorlar Hmm. Bular voldemont bular hammasi hattoki shu voldemontni ismi ham kelib chiqishi uh, voldemortmi yoki okay, mont uh, bu bu ham juda xuddi uh, shu bilib turibman samarqand oshi bilan <laughs> toshkent oshiga uh, o'rtasidagi anaqaga o'xshaydi raqobatga o'xshaydi chunki uh, o'zbek tilidagi tarjimalarda o'zbekcha dublyajda voldemort yo voldemort deb tarjima qilingan ekan man endi biz ruscha o'qiganmiz bu kitobni rus tilida qanaqadir uh, fransuzlashtirilgan holatda volan demort deb tarjima qilingan ekanda va man susanblni garri potterga bag'ishlangan sonlarda voldemort deb da qancha xeyt yog'ilgan kommentariyalarda e nimaga siz voldemort demadingiz volan demort dedingiz rosmen nashriyoti o'sha mashhur nashriyot garri potterni shunaqa tarjima qilgan ekanda i biza o'rganib qolganmiz shu mm -hmm, Šu? tushunarli bu mavzudan sal uzoqlashadigan bo'lsak boshida ham bitta savolim qolib ketdi mm -hmm. nima deb o'ylaysiz mana gik madaniyat yigirmanchi asrlarda paydo bo'lgan shekilli yigirmanchi asrlarda paydo bo'lgan shu o'ylaymanda o'rta asrlarda undan oldingi paytlarda Ke, bugean, yani, ulana, orasada, ya, gik madaniyatga keltirish mumkin bo'lgan qanaqadir omillar bo'lganmikan ya'ni ularni o'sha paytdagi asarlarini orasida mifologiya gik madaniyat deb hisoblansa kerak endi mifologiyani o'sha paytlarda ular dh. ham o'sha davr uchun ha o'sha davr uchun mifologiyani qaysidir ma'noda endi gik deyish ham biroz til bormayapti bunaqa deyishga lekin o'sha davr uchun odamlarni o'sha dunyoni anglashi qaysidir ma'noda gik munosabatlarga o'xshaydi chunki chaqmoq bu ma'lum iloh ikki kilometr naridagi g'orda ajdarho yashaydi u tog'ga chiqib bo'lmaydi u yerda qanaqadir qadimiy jodugar yashaydi ya'ni mana bu xalq og'zaki ijodi dostonlar mifologiya o'sha davr odamlarini endi qaysidir ma'noda gik qarashlarini o'zida mujassam etgan va bugungi kunda uh, uh, barcha fantazi janrlar barcha uh, fantazi janrlarni ichidagi adabiyotlar ular baribir o'sha qadimiy kerak bo'lsa ibtidoiy o'rta asrlarga xos bo'lgan uh, mifologik unsurlarga tayanishadi misol oddiy misol tariqasida keltiradigan bo'lsak uzuklar hukmdori nima uchun yaralgan uzuklar hukmdori chunki uh, inglizlarni o'zini yirik eposi bo'lmagan Mm -hmm. va professor tolkin tilshunos kuchli lingvist bo'lganligi tufayli uni qanaqadir endi alam bo'lgan o'zini xalqi uchun nimaga hammada german skandinav mifologiyasi bor bularda palonchi epos bor bularda pistonchi doston bor nimaga bizda yo'q deb o'sha har xil unsurlarni ishlatgan holatda o'zini eposini o'zini mifologiyasini yaratdi bugun Bə, bizni qo'limizdagi bu asarlar bu tom ma'nodagi shaxsiy bir odam tomonidan yozilgan mifologiya bu juda katta ish ko'pchilik bilmaydi uzuklar hukmdori kinosi bilan tugab qolmaydi tolkin dunyosi yo'q aslo ko'pchilik bilmaydi bu narsani narsanislmaed a siz to'g'ri aytdingiz shu kitob bor bu asosi to'g'rimi uzuklar hukmdorini ya'ni masalan uzuklar hukmdorining dunyosi nimadan boshlangan yo'qlikdan yo'qlikdan ovoz paydo bo'lgan ovoz endi ularda endi tabiiyki bu yerda injil motivlarini ya'ni bibliya motivlarini uchratishimiz mumkin <lərdə> ya'ni avval so'z bor edi было слово xuddi shunaqa tolkinda tolkin juda endi e'tiqodli inson bo'lgan katolik va unda olam tovushdan yaraladi va o'sha uni dunyosidagi ma'budlar deymiz ular uh, koinot simfoniyasini ijro etishadi va o'sha ma'lum ma'budlardan bittasi qolgan ma'budlarga o'xshab aytishni xohlamaydida o'zini oktavasini o'zini diapazonida kuylashni boshlaydi va uni umumiy o'sha me'yordan umumiy garmoniyadan chiqib ketishi dunyoda yovuzlikni paydo bo'lishiga ya'ni disbalansni e, yuzaga keltiradi tabiiyki bu o'sha e, barcha mifologiyalardagi kabi o'sha iblisni deymizmi yoki shaytonni ajralib chiqib e, o'zi hukmron bo'lish istagi tolkin ham bor lekin e, agar mobodo tinglovchilarimiz orasida uzukla hukmdorni muxlislari fanatlari bo'lsa maslahat beraman simaeroni o'qib chiqishni chunki orta dunya, orta uzgarita, bu sizni o'rta dunyo o'rta yer haqidagi tasavvurlaringizni tamoman o'zgartirib yuboradi bu shunchaki hobbitlari mordorga borib uzukki tashlab kelgani haqidagi hikoya emas bu butun boshli olam flora fauna uh, tabiat qonun qoidalari uh, millatlar irqlar dinlar dunyoqarashlar va hokazo o'zi mana mana shunaqa asarlar ko'rinishida olamlar mavjudligi odamlar mana shunaqa asarlarni o'qisa va masalan e, sizga o'xshab e, kitobda butun olam mavjudligini anglab olib uni o'rganib chiqsa dunyoqarashi ham o'zgaradi bilasizmi masalan e, kitobda chetdan umuman e, mavjud bo'lmagan olam lekin barcha qonun qoidalari bor o'zini tabiati bor hammasi birga mexanizmda ishlaydigan qanaqadir olam borligini chetdan ko'rgandan keyin o'zimizni dunyoyimizga ham olamimizga boshqacha qarashni boshlaydi ya'ni chetdan qarab ko'rganni harakat qiladi ya'ni mana shunaqa asarlarni ham judayam katta foydasi bor yoshlarga foydasi bor tabiiyki birinchidan nima uchun umuman ilmiy fantastikani tabiiyki endi biz bo yuqorida aytdika foydasi haqida endi fentezini ham aslidaoga ko'pchilik aytadi endi fentezini bitta katta minus tomoni bor deyishadi bu reallikdan qochish yo'q nimaga yoshlar orasida bu darajada ommabop nimaga bunchalar reytingi yuqori yoki mashhur nimaga bitta fentezi kitobni chet elda taqdimoti yoki chiqishi bu qanaqadir fenomenal bir voqea e. bu shunchakian voy kitob chiqdi do'konga qo'yib qo'yib qo, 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 sotish emas bu navbatlar bu katta katta prezentatsiya taqdimotlar mualliflarni o'zi o'qib beradi mui o'zi o'qib beradi rouling oxirgi kitobini yozganda ko'rgan bo'lsangiz kerak londonda nima bo'lganini ko'chalarni yopib tashlashgan odamlar er, kechasi to'qqizdan ko'chalarida ko'rpa to'shab yotib olishgan oxirgi shu o'lim inomlari romanini sotib olaman deb ya'ni yangi iphone chiqqanda ba ham unaqa bo'lmagan xuddi shunaqa va endi foydasi zarari degan narsa bu umuman bo'lmag'ur noto'g'ri tushuncha har bir badiiy adabiyot o'quvchini dunyoqarashini kengaytiradi uni tahliliy fikrlash tanqidiy fikrlashga критическай мышления deymiz shunaqa bir uh, unsurlarga elementlarga o'rgatadi har bir adabiyot bugungi kunda biz aytamiz yoshlarda uh, adabiyotga mehr muhabbat o'rgatish kerak kitobxonlikni targ'ib qilish kerak ho'p targ'ib qilish kerak lekin uh, bizda oxirgi uh, paytlarda mayli bu ham bir yaxshi tendensiya faqatgina marketing haqidagi kitoblar o'z ustida ishlash va faqat shu turdagi kitoblar tarjima qilinadi ommaviylashadi g'arb badiiy adabiyoti deyarli tarjima qilinmaydi man turkiyada yashab yurgan paytim endi man tolkiistman tolkinni ijodiga juda qiziqaman kitoblarini kolleksiya qilaman istanbulni ko'chasidan ketyapmanda bitta otaxon plakat yopishtiryapti endi chetni bilasiz qator qilib turna qator qilib plakatlarni yopishtirishadi tolkinni o'g'li tomonidan otasini e, o'sha tortmasida yotgan qoralamalardan o'g'li e, o'rta dunyoga oid kitobni e, muharrirlik qilib otasini nomidan chiqaryapti kristofer mm. tolkini o'sha kitobni turk tilidagi reklama afishasi yopishtirilyapti man o'shanda aytganman qay darajada e, baxtli millat bo'lsa kerak o'zini ona tilida mm. o'zini tilida ikki uch oy oldin londonda chop etilgan kitob ikki uch oyda o'zini tilida sani vataningda kitob do'konlarida tursa bu baxt emasmi to'g'ri baxt ho'p kimdir rus tilini bilar kimdir ingliz tilini bilar bilmaydiganlarchi biz baribir o'zimizni tilimizda o'qishimiz kerakku gapirsa gap ko'p bu borada qaysidir gik madaniyat bo'yicha namuna o'zbekistondagi namuna haqida aytib bermoqchi edingiz ha o'zbekistondagi namuna endi demoqchi bo'lganim bizda o'sha ittifoqdan keyin ham o'sha shleyf deydiku baribir qoldiqlari qolgan misol uchun tilsimoy degan film bo'lardi robot qiz haqida u ham bir qaysidir ma'noda bolalar filmi bo'lsa ham bu ilmiy fantastikaga o'ziga xos murojaat qolaversa mashhur animatorimiz bor nozim to'lixodjayev ular rey bredberini будет ласковый дождь degan qissasi asosida mayin yomg'ir yog'adi degan qissasi asosida animatsion multfilm suratga olganlar u o'z paytida juda yam mashhur fenomenal animatsion yechimlar hattoki agar adashmasam qaysidir festivallarda yutgan o'sha multfilm ya'ni bu ilmiy uh, fantastika janridagi nima deydi hmm. uh, um, animatsion filmlar filmlar bo'lgan bugungi kunda yo'q biz faqatgina uh, g'arbni kontentini uh, iste'mol qilamiz o'shani ham hattoki rasmiy tarjimasi yo'q o'tgan uh, bu yili avatar suv yo'li qozog'istonda qozoq tilida kinoteatrlarda rasmiy tarjima bilan prokatga berildi rekord ko'rsatkichlar prokatda pul yig'ish bo'yicha n hozir raqami esimda yo'q lekin rus tilidan ko'ra qozoq tilidagisi rekord ko'rsatkichlarga ega bo'ldi nimaga chunki millatga qiziq va biz pandorani hozi qozoq tilida e, ko'ramiz qanaqa bo'larkan deb mashhur qozoq blogerlari mashhur jamoat arboblari ataylab kinoteatrga tushishdi avatarni qozoq tilida ona tilida ko'rish uchun Kuru ну круто si. же zo'r zo'r o'ziz ham tarjima qilgansiz dublyaj qilgansiz e, endi man faoliyatim fa doirasida ozgina o'sha tizer traylerlari usambli uchun tarjima qilganman hobbitni u hukmdorini ba'zi epizodlarini sh faoliyatim doirasida muharrir bo'lib ishlagan paytlarim ba'zi loyihalar uchun portfoliolar uchun tarjima qilganman o' sha misol uchun smauka tizerni adashmasam qudrat uzuklarini bir ikkita ishlar bor yo'q emas tolkinni olamiga qiziqqanimda o'ylar edim uni qanaqadir tarixiy asosi bormi ya'ni uzuklar hukmdorida tarixdan olingan qanaqadir asos sifatida olingan qanaqadir momentlar bormi endi bugungi kunda tolkinni shaxsan o'zi hayoti paytida jamiyki e, allegoriyalarni rad etgan ya'ni o'sha e, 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 mordorga qarshi urush bu o'sha e, e, birinchi jahon urushini alligoriyasi chunki <laughs> u o'sha okoplarda qolib ketgan ko'plab askar do'stlarini jang maydonida yo'qotgan o'shanga aytishadiki bu o'sha uni hayotini allegoriyasi hobbitlar bu buyuk britaniyaliklar ya'ni qishloqda yashovchi inglizlar ya'ni hobbitlar ya'ni qanaqangidir bir allegoriyalarni doimo tolkinga bir haligi yorliq qilib osib qo'yishardi qolaversa bugungi kunda tilkinizm ya'ni tolkinistika nihoyatda ommaviylashgani sayin ko'p kitoblar chop etilyapti misol uchun fransuz shunosi bor nikola bonnal degan u ikir chikirlarigacha tahlil qilib chiqqan kitobni lekin nazarimda tolkin shunchaki mifologiyadan ilhomlangan u ataylab qanaqadir real hayotdagi voqeani bezab ranglarini o'zgartirib tashqi ko'rinishini o'zgartirib hikoyaga qo'shgani yo'q albatta german skandinav mifologiyasi unga juda yam kuchli ta'sir ko'rsatgan nibelunglar uzugi degan bir epos deymizmi doston bor uni va uni qanaqadir bir unsurlarini olgan deyishadi tabiiyki bor chunki tan olish kerak hobbitdagi umuman uzuklar hukmdoridagi hamma ismlar bu yuqori va ostki eddadagi ismlar mm -hmm. ya'ni fili kili deymizmi yoki boshqa qanaqadir elflarni ismlari gnomlarning ismlari ko'pi o'sha uh, uh, skandinavlarni muqaddas uh, eposi hisoblangan e yuqori va ostki eddani ichidan olingan ismlar lekin tabiiyki keyin tolkin o'z tilini yaratib bo'lgandan keyin til ham yaratganku orklarga yaratib bergan qora til elflarga gnomlarga huzud tilini tabiiyki undan keyin o'zini o'zi yaratgan tillar asosida nima deydi ismlar o'ylab topishni boshlagan vaholanki o'sha tillar ham ma'lum tillar asosiga fin ugor tiliga asoslangan boshqa tillarga va hokazo o'zi mana siz bilan mifologiya haqida gaplashib qoldik mifologiya bu har bir millatni qanaqadir tarixini bir qismi bizada ham <muchim> shunaqa mifologiya mavjud bor va bizani tariximiz tariximizni tariximiz ajralmas qismi lekin bitta omil borki hozirgi paytda ko'pchilik haqiqiy tariximizni qabul qilmayapti mana masalan yaqinda fariza to'yi bo'lguvdi kecha qaytdim to'yidan lekin birinchi marta umrimda shu samarqandlik to'yda ishtirok etundim va hayron qoldim urf odatlar bo'yicha qirq foiz boshqacharoq va undan tashqari kelinni mahallaga kuyov olib kelayotgan paytida mashal mashal yondirildida mahallani bir tarafidan ikkinchi tarafigacha o'sha uyigacha olib borildi ya'ni olov va u olov ustdan odamlar sakradi bu nima degan deb so'raganimda birinchidan mahallaga yangi kelin kelayotganligini bildiradi ikkinchidan biza oldin bu yerda zardushlik bo'lgani uchun ya'ni markaziy osiyoda zardushlik bo'lgani uchun va odamlar olovga va boshqa tabiat omillariga sig'ingani uchun olov ishlatilinadi xuddi nima tozalash marosimini tozalash marosimini o'tkazish uchun olov bilan yurishadi deb tushuntirib berishdi işte. ya'ni mm -hmm. mana shu urf odat mm -hmm. hali ham bor samarqandda o'zingiz ham aytib berdingiz toshkentda ham bo'lgan to'g'rimi yo'q toshkentda yani endi tabiiyki boshqacha urf odatlar bo'lgan yani, lekin aynan mana bu otash bilan bog'liq olov bilan bog'liq bo'lgan utumlar an'analar ular bevosita albatta ko'proq buxoroda samarqandda saqlanib qolgan albatta etnografik jihatdan bizni mintaqamiz nihoyatda boy ya'ni asrlar davomida bizni ajdodlarimiz ota buvalarimiz islom an'analari bilan bir qatorda o'tmishdan ya'ni otalar kulti bobolar kulti ajdodlar kultidan qolgan boshqa udum va an'analarga hurmat bajo ja keltirishgan ularni uh, amalga oshirishgan saqlashgan va bu normal holat bo'lgan endi bugungi kunda oxirgi paytlarda mana shu so'nggi uch to'rt yil ichida qandaydir bir sabablarga ko'ra biz xuddi bu narsalar bo'lmagandek o'zimizni tutyapmiz endi hamma emas ba'zi bir insonlar xuddi azaldan bizda faqatgina bitta madaniyat bitta din bitta dunyoqarash degan bir tushuncha paydo bo'lib qolgan aslida unaqa emas avvalambor Mm, markaziy osiyoni madaniyatlar qozoni uh, sifatida qabul qilish kerak bu yerda turkiy madaniyat forsiy madaniyat ya'ni shunaqangi bir qozonni ichida bu madaniyatlar bir biriga bir, jipslashib qovushib ketganki uh, agarda biz u ildizlarni qidiradigan bo'lsak necha asr orqaga ketib qolamiz va bu uh, uh, azaldan normal holat bo'lib ketgan hattoki shunaqangi voqea bo'lganki man o'sha uh, dervish not akkauntimda de, instagramda buxoroda qadimda atirgul bayrami degan bayram, de bayram haqida rils qilganman mm. uh, rils qilganmanki o'sha uh, manbalarda yoziladiki o'tmishda uh, buxoroliklar maxsus atirgul bayramini o'tkazishgan hattoki farg'ona vodiysida ham bo'lgan bu bo bayram alohida atirgul navi yetishtirilgan unda murabbo tayyorlangan odamlar do'konlarni shaharni atirgulga bezatib atirguldan gulchambarlar yasab naqshband maqbarasiga borib o'sha yerda bayram qilishgan vaholanki u islom madaniyatiga oid bo'lgan maqbara lekin ko'ryapmizki o'tmish an'anasi bilan islomiy an'ana bir birini to'ldirgan holatda bir birini qaysidir ma'noda bezagan holatda yashab kelgan endi izohlarini hammasi emas aksariyatida kimdir aytadi biz hali ham atirguldan murabbo qilamiz hattoki o'sha forscha nomi ham bor onam qiladi buvim qiladi hali lekin ba'zi bir izohlarni o'qisangiz hech qachon unaqa bo'lmagan doim misol uchun islomni mahkam tutgan degan gaplar bo'ladi tabiiyki mahkam tutgan lekin bundan tashqari boshqa dunyoqarash ham mavjud bo'lgan va yaqin kelajak yaqin o'tmishda ham bu mavjud bo'lgan lekin shunaqangi bir tushunarsiz pozitsiya borki hozir bu narsa bo'lmagan yoki bu narsa bizga taalluqli emas degan qanaqadir tushunarsiz bir holatlar yuzaga kelyapti so'nggi paytlarda qanaqadir xuddi yangi tarixni yozishgan harakat qilayotgandek uh, urinish urinish sezilyapti o'zi mm -hmm. uh, to'g'ri tarixga shubha bilan qarash kerak qanaqa tarix bo'lmasa ham ya'ni masalan o'ziz aytib bergundiz uh, qaysi maktabda uh, qaysi davlat qaysidir davlatda uh, hukumat aynan mana shu tarix kitoblari obyektiv holatda tursin bavariya ə, bavariyada bavariyada obyektiv holatda tursin ya'ni hech qaysi yo'nalishga ketib qolmagan obyektiv holatda hamma faktlar bilan keltirilgan nega unaqa qilinadi studentlar tarixni o'rganib ochiqchasi tarixni o'rgaib hamma taraflama o'rganib o'zi o'zi uchun xulosa xulosa chiqarib eng qizig'i talabalar emas bu jarayon maktabdan boshlanadi maktab bavariya ta'lim endi uh, vazirligi deymizmi uh, ular uh, darsliklarni tasis etayotgan paytda aniq shart qo'yadi tarix bu yerda obyektiv bo'lishi kerak oq qora degan tushuncha bo'lmasligi kerak yaxshi yomon degan tushuncha bo'lmasligi kerak o'quvchi o'sha ma'lum uh, tarixiy jarayonni o'qib o'zi talqin qilib o'zi tahlil qilib o'zi ma'lum xulosaga kelishi ke kerak ya'ni bu nihoyatda muhim man o'sha tamara edilmanni mana shu iqtibosini hamma podkastda deyarli aytamanki ko'r ko'rona yodlash bu demokratik fikrlashni yo'qligidan dalolat biz tarixni avvalambor boricha qabul qilishimiz kerak ha undan tashqari tarixda bu yaxshi bu yomon bo'lgan bu bizni qora kunlarimiz bo'lgan bu yaxshi kunlarimiz bo'lgan degan narsalar bo'lmasligi kerak biz avvalambor manbalar bilan ishlashi va eng asosiysi manbalarni boricha qabul qilishni o'rganishimiz kerak tabiiyki bugun maktab darsliklarimiz qaysidir ma'noda endi yaroqsiz deb bo'lmaydiku lekin ko'p o'zgartirish o'zgartirilishi kerak bo'lgan joylari nihoyatda ko'p avvalambor darsliklar qiziqarli bo'lishi kerak maktab o'quvchilariga ham o'sha o'rta sinf o'quvchilariga ham bu birinchisi ikkinchisi o'sha uh, uh, darslar paytida ko'proq uh, tahlilga mulohazaga va muhokamaga ko'proq vaqt ajratish kerak misol uchun va uh, eng asosiysi o'sha um, tarixni o'rganayotgan paytda ham badiiy adabiyotlarga ham murojaat qilish kerak chunki balzakni bitta gapi bor yaxshi tarixiy adabiyot tarix darsligi sifatida ham xizmat qilishi mumkin chunki hattoki bilasizmi skeptik fikr borki tarixni mana seriallar orqali o'rganish kerak emas bu noto'g'ri agarda yaxshi serial bo'ladigan bo'lsa to'g'ri uni ba'zi joylari dramaturgik jihatdan badiiylashtiriladi lekin seriallar orqali ham o'sha davr haqida tasavvurga ega ge bo'lish mumkin keyin o'sha qiziqish orqali manbalarga murojaat qilib a demak filmda bunaqa qilishibdi aslida mana bunaqa bo'lgan ekan ya'ni bu bir biriga bog'liq mexanizmlar xuddi pop ya'ni xuddi shunday mana texnoplovda biza qanaqadir ilmiy omillarni tushuntirib bergan harakat qilamiz raketa qanaqa uchadi internet qanaqa ishlaydi lekin qiziq ko'rinishda soddalashtirilgan yuzaki ko'rinishda taqdim qilgan harakat qilamiz nega maqsad bu narsaga umuman qiziqmagan odam qiziqib qolishi kerak ya'ni unga oddiy fo trigger bo'lishi kerak oddiy shaklda bersangiz qabul qilish uchun oddiyroq shaklda bersangiz u hech bo'lmasa shu mavzuga qiziqib qoladi keyin kerak bo'lsa o'zi chuqurroq o'rganib yaxshiroq kerakli bo'lgan joylarini o'rganib chiqadi mm -hmm. tarixda ham xuddi shunaqa ya'ni istalgan fanda xuddi shunaqa mm -hmm. naucho bo'lishi kerak masalan maktabdagi darslarni ham shu nauch pop tarafga agarda ko'p ko'pchilik nauch pop nimaligini bilmaydi nauchno популярны ilmiy yani. ommabop ilmiy Ilmi ommabop ko'rinishda keltirilsa e, man o'ylashim bo'yicha o'shanda qiziqish ham ko'payardi tanqidiy qanaqadir izlanishlar ham ko'payardi talabalarni orasida уже e, va undan tashqari bitta narsani eslab qoldim hozir mana maktab haqida gapirganingizda o'zimni maktab yillarimni eslashni boshladimda tarix darslarida o'tirardik kitob tarix kitoblari juda yam adabiy tilda yozilgan bo'lardi ko'p narsani tushunmasdik o'qituvchimizi uh -huh. qattiq qo'l bo'lganlar ular shu qattiq qo'l bo'lganlari uchun o'tirarddik bir balolarni balolarnishd yodlab qo'yardikda aytib berardik lekin mazmunni tushunish bo'lmas edi shunaqa kitoblar bo'lardi o'zbek o'zbek maktabida o'qiganman eslab qolgan narsalari faqat har xil qatag'on qilish mana shunaqa so'zlarni eslab qolganman bo'ldi esda qoladigan so'zlarda hozir qanaqa xulosaga keldim ana o'sha şey kitoblarda tushungan tushunmagan joylarimizda ham mana o'zbek millatini kelib chiqishi haqida uncha ko'p ma'lumot bo'lmagan <laughs> masalan anovi нamеklar bilan berilganda bunaqa millat bo'lgan bunaqa millat bo'lgan markaziy osiyoda uchrash anaqa yashashgan aralashishgan keyin birdaniga o'zbeklar ki o'zbeklar haqida tarix boshlanib ketganda ya'ni o'zbeklar oldin mavjud bo'lmagan ekanligi haqida bundoq katta bir mavzu bo'lmagan buni bitta sababi bor chunki bizni barcha maktab darsliklari endi biz shunchaki ular zerikarli deb qo'yishimiz mumkin lekin aslida ular nimaga bir qator savollarga ochiqchasiga javob bermaydi chunki biz maktabda va hattoki o'rta ta'lim muassasalarida ham o'zbek davlatchiligi tarixini o'rganamiz faqat davlatchilik agar yodingizda bo'lsa mana shu davrda misol uchun bu asrdan bu asrgacha bu bo imperiya bo'ldi quladi ketidan bu imperiya paydo bo'ldi palonchi podshoh hukumat tepasiga keldi shunaqa shunaqa islohotlarni amalga oshirdi o'ldi tanazzulga uchradi ketidan boshqa imperiya bo'ldi ya'ni biz faqat davlat tarixini o'rganamiz endi bu haqida oxirgi paytda o'zbek youtube segmentida ham internetda ham ba'zi tarixchilarimiz bong uryapti va bu tabiiyki rezonans bo'lib internetda ko'p shov shuvlarga ham sababchi bo'lyapti gap so'zlarga misol uchun o'sha baxtiyor aka alimjanovni ham bu boradagi fikrlari yoki ustoz eldar akani asanovni bu boradagi fikrlari tabiiyki ommaviylashgan lekin bugungi kunda biz nimani olishimiz mumkin misol uchun g'arbda shunaqangi tushuncha bor ekan akadem tarix va ommaviy tarix

tarixni oson siz boya aytdingizku juda jiddiy tilda og'ir tilda yozilgan o'ta adabiy deymizmi aynan mana shu ommaviy tarix tushunarli tilda oson yengil bo'lgan tilda media instrumentlari orqali internet blogging deymiz ijtimoiy e, sahifalar orqali odamlarga tarixni nisbatan tushunarli tilda tushuntirib berishga qaratilgan va bu shunchaki bir yo'nalish emas bugungi kunda birinchidan ommaviy tarix assotsiatsiyasi bor jahonda italiyada alohida ommaviy tarix anaqasi bor jamiyati bor ya'ni bu aynan o'sha oddiy odamlarga tushunarli bo'lgan tilda tarixni qiziqarli qilib tushunarli qilib sizni ichingizni yondiradigan qilib tushuntirishdan iborat nazarimda bizga ham aynan mana shunday e, loyihalar kerak biz hozir mana qo'l urgan qurultoy loyihasini asosiy maqsadi ham aynan shu qurultoy loyihasi yana bitta <edit> podkast tarix va madaniyat haqida markaziy osiyoga tegishli tarix va madaniyat haqida nodir aka o'zlari boshlovchilik qiladilar havolasini bu videomizni tagida qoldirib ketamiz va undan tashqari nodira aka o'zlari haqida aytib bermayaptilar dervishnot profillarida o'zlari ana shunday instrumentlar ya'ni nodira akani shunaqa instrument desa bo'ladi ilmiy ommabop tarix haqidagi sahifa sahifa asbob asbob <laughs> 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 shunaqa uni shuna ham havolasini albatta videoni tagida qoldirib ketamiz judayam zo'r har xil faktlar tarixiy faktlar yoki tushuntirishlarni olib borib boradilar har bir rilslari bu ijod asar ko'rib mazza qilasizlar chunki shunchaki o'tirib olib bb qilib o'tirmasdan animatsiyalar bilan vizual vizual hattoki musiqaviy tarafdan ham hammasini o'sha atmosferaga sizni tushirib qo'yish uchun boyitib olib boradilar o'shani juda ham tavsiya qilaman davom etadigan bo'lsak mana shu narsalar bor shu muammolar bor mm -hmm. eng katta salbiy natijasi shu hozirgi ko'pchilik odamlar ko'pchilik hamma emas ular o'ylashadiki o'zbek millati har doim bo'lgan mana hozirgi o'zbek millati bu qanaqadir toza qadimdan bor bo'lgan qanaqadir millat deb o'ylashadi aslida bu miks shunchaki qonlarni va turli xil millatlarni buyuk ipak yo'li paydo bo'lgandan keyin chachishtirilgan miksi to'g'rimi natijasi to'g'ri tushuntiryapman qaysidir ma'noda chunki o'zbek millatini to'g'ri aytdingiz bu bir kunda paydo bo'lib qolgan e, millat emas faqatgina e, yagona jihati shundaki o'zbek e, millati o'zi umuman millat o'laroq u uni shakllanishi bir nechta bosqichlardan iborat va siz yuqorida aytganingizdek biz tarixda xuddiki o'sha qadimgi sak massagetlar xorazmliklar bu bugungi o'zbeklar degan tushuncha borda o'sha bizni darsliklarni o'qigan odam shunaqangi bir xayolga keladi aslida bu noto'g'ri chunki biz shayboniyxon siymosi bugun ham bu haqida ko'p gapirilyapti o'sha shayboniyxon boshchiligidagi minglab o'zbek urug'lari ningmintaqaga dashti qipchoqdan kirib kelishi asosiy faktorlardan biri bo'ldi o'zbeklarni shakllanishi jihat uchun qolaversa o'zbeklar doimo urug'larga bo'lingan har xil urug'lar bo'lgan urug'larni o'zida o'zini lahchasi deymiz shevasi bo'lgan madaniyatlar aro qanaqadir baribir farqlari bo'lgan ya'ni bu bir paytda paydo bo'lib qolgan va yoki o'sha u sak masagetlar davridan kelgan millat emas ya'ni u bir nechta taraqqiyot ta, bosqichlaridan o'tgan mal, ma'lum tarixiy davrlarda urug'lar qanaqadir bir kattaroq urug'larga qo'shilib asta sekinlik bilan oxir oqibat o'sha milliy chegaralanish paytigacha bo'lgan davrga kelib o'zbek millati ya, ya, yaxlit millat o'laroq Uh, shakllangan bu mm -hmm. borada juda yam ko'p aslida adabiyotlar bor va uh, kichkinagina anons qilib ketaman ijozatingiz bilan biz yaqinda yaqindaaya qurultoyda bu mavzuga atab yirik mutaxassis ekspertlarni chaqirmoqchimiz va bu mavzuga bitta son emas balki balki bir ikkita sonni bag'ishlab katta bir podkast qilmoqchimiz va mm -hmm. aynan o'sha podkast doirasida uh, soha vakillari bilan ekspertlar bilan ustozlar bilan biz o'sha har bir siz yuqorida aytib o'tgandek qachon qanday qilib qorishish qayerdan kelish kabi faktorlarga to'laqonli ravishda oydinlik kiritib o'tamiz lekin tabiiyki bu kecha yoki bugun bo'lib qolgan narsa emas keyin mana tutib oldim bitta gapingizni совеtский союз ya'ni sovet ittifoqi sovet ittif ittifoqi paytida shu bo'linish paydo bo'lgan mm -hmm. ya'ni milliy chegaralanish milliy chegaralanish ana o'sha paytda o'sha paytdan boshlab adashmasam aynan mana shu o'zbeklar o'zbeklar bilan там qozola qozonlar bilan o'sha paytda aynan sezilarli darajada o'zbek millati ajralib chiqqan sezilarli darajada qozon millati alohida ajralib chiqqan o'shandan keyin mana hozir odamlar o'zbek millati haqida qanaqa fikrlasa o'sha paytdan boshlangan faqat to'g'rimi e, e, yo'q aslida xonliklar davrida amirlik xonliklar davrida ya'ni o'zini o'zbek deyish tushunchasi bo'lgan lekin o'sha milliy chegaralanish jarayoni ro'y berayotgan paytda avvaliga mintaqani eski xonliklar xaritasi tarxi asosida bo'lish rejasi bo'lgan lekin keyin bu fikrdan qaytilgan va milliy o'zlik asosida chegarani tortish chegarani chizish jarayoni boshlangan va aynan o'sha davrni o'zida qozoq o'zini qozoq deb bilgan turkman o'zini turkman deb bilgan o'zbek o'zini o'zbek deb bilgan ya'ni u paytda o'zlik tushunchasi tabiiyki bo'lgan lekin e, misol uchun aynan o'sha davrda milliy chegaralanish -la paytida o'zbek o'zbek bo'lib qoldi degan xayol bu tushuncha mm -hmm, mm -hmm. bu noto'g'ri tabiiyki bu ancha avval bo'lgan ya'ni misol uchun manbalarga agar ko'z yuritadigan bo'lsak o'sha bu yerga kelgan sayyohlar bor manba yozib ketgan sayohatchilar bor ular o'sha paytda har bir xonlikning har yoki deylik amirlikning aholisi haqida etnografik aniq ma'lumotlar berishadi misol uchun deylik uh, buxoro xonligida de, shuncha foiz o'zbek shuncha foiz tojik shuncha foiz uh, qozoq yashagan degan aniq ma'lumotlar bor mm -hmm. ya'ni bu ancha avval uh, paydo bo'lgan lekin albatta o'tmishga borib o'zligimizni uh, taqashimiz bu biroz noto'g'ri narsa o'zi mana siz yaqinda gruziya bilan turkiyadan qaytib keldingiz mm -hmm. um, bermoqchi o'sha qaytib kelganingizda savol bermoqchi edim ular o'z mana men ham gruziyaga borganimda shu narsani sezdimda ular o'z tarixiga boshqacharoq qaraydi o'z tarixiga o'zini madaniyatiga qarashning qanaqadir bizdan ko'ra farqi bor munosabat boshqacha munosabat boshqacha shu ular shu narsani na qanaqa qilib saqlab qolgan birinchidan nima deb o'ylaysiz bu bo'yicha mm -hmm. va ulardan mana shu soha bo'yicha nimani o'rgansak bo'ladi ho'p endi bu yerda albatta mani fikrlarim avvalambor taassurotlar prizmasi orqali o'tadi chunki gruziyaga birinchi tashrifim edi va man to'g'risi kutmagandim albatta hattoki rossiya imperiyasi davrlaridayoq va keyin sovet ittifoqi davridayoq gruziya nisbatan o'zini mustaqil his qilgan mm -hmm. gruziyaga nisbatan boshqa respublikalarga bo'lgani kabi bosim va nazorat u qadar kuchli bo'lmagan va gruziya ittifoq ichida ham o'zini qanaqadir o'sha endi mustamlaka ham emas ya'ni teng deb bilgan va nazarimda bu narsa tabiiyki e, insonlarni ongiga va o'zligini saqlab qolishga va anglashga juda katta ta'sir ko'rsatgan birinchidan ikkinchidan gruzinlarda baribir endi ular juda mag'rur xalq o'zini tarixidan faxrlanadigan xalq lekin ulardan uh, o'rganishimiz mumkin bo'lgan narsalar qaysi ma'noda nazarimda avvalambor turizmni rivojlantirish jihatidan chunki uh, ular uh, mana misol tbilisi shahrini oladigan bo'lsak ko'p binolar restavratsiyaga uchramagan mm -hmm. va bu narsada o'ziga xos bir go'zallik bor ya'ni siz tarix ichiga tushib qolgandek bo'lasiz o'sha eski ko'chalar <tip> o'sha tor so'qoqlar bu narsa sizni qanaqadir o'zingizni o'tmishni his qilishingizga ancha yordam beradi va tabiiyki tabiat u yerda juda yam chiroyli o'zgacha bo'lganligi tufayli ular o'sha may turizmini sharob turizmini o'sha tabiat bilan uyg'unlashtirgan holatda rivojlantirishmoqda misol uchun qanaqadir tog' yon yonbag'ri judayam chiroyli joy ana o'sha yerga mehmonxona qurilyapti mehmonxonani ostida o'sha vino ishlab chiqariladigan fabrika o'sha ulkan xumlarda u ham necha asrlik texnologiya ya'ni ular o'sha narsalarni saqlab qolishyapti yana bilasizmi nima mana gruziyada tarixiy qanaqadir qurilmalar saqlanib qolganligini aytganingizdan keyin bitta narsa esimga kelib qoldi mana masalan registonga borganimda yoki masalan eskicha ko'rinishda boshqatdan qurib qo'yishadiku binolarni bizada <coughs> yoki boshqa davlatlarda umuman hech qanaqa foydasi yo'q deb hisoblayman bilasizmi nega chunki emotsional qadriyati bo'lishi kerak qurilmani ya'ni <coughs> mana gruziyaga borganimizda o'sha binolar rostdan ham eski paytdan turib bergani uchun ular o'zida emotsional qadriyatini saqlab turganligini sezganman ya'ni tarixni ko'rgan ana shu tarixni o'zini ichida ruhanmi qanaqasigadir saqlab atmosferaga tarqatib turadi va shu deb siz mana mana shu yog'ochdan qilingan kalonna mana shu devor anaqa toshdan qilingan mana shu devor sizdan bir necha yuz yil oldin bo'lgan voqealarni ko'rganligini sezib turasizda shu deb hayratlanasiz shu deb shu atmosferaga tushib qolasiz va shu deb o'sha tarixni sezib turasiz va chiroyini ham sezasiz lekin agarda ming o'xshatib ming eskirtirib agarda q qurib qo'yishsa mana bu o'sha oldindagi qurib qo'yganmiz urushmanglar mana o'xshatib qo'yganmiz deb qurib qo'yishsa siz uni sun'iy ekanligini baribir sezib turasiz chunki mm -hmm. ichi bo'sh bo'ladi uh, o'sha emotsional qadriyati bo'lmaydi uh, va masalan ming zo'r qurib qo'yishsa ham yurganingizda tarixini sezmaysiz axira uh, ko'pchilik shu narsani sezmaydi nega sezishmaydi chunki uh, namuna bo'lmaganda misol bo'lmagan mana o'shunaqa qurib qo'yishsa bo'laveradi turib beraveradi yaxshi turversin sezmaydi ha hech kim sezmaydi bo'lishadi aslida unaqa emas aslida mana mana shunaqa o'zimizda ham borku unaqa joylar bilasizmi mana to'g'ri gaplarni aytdingiz o'sha emotsional qadr qimmatni juda katta narsa bor chunki o'sha chiroyli misol keltirdingiz ya'ni bu devorni nechadir asr yoki yil oldin yashab o'tgani va siz hozir uni oldida bu davrda turganingiz odamga umuman boshqacha bir taassurot beradi his tuyg'ularni baxshiyda qiladi lekin gruziyada ham shunaqangi bir makonlar bo'ldiki ba'zi tarixiy obidalar qanaqa asl holida bo'lsa shundayligicha saqlanib qolgan ba'zilari noldan restavratsiya qilingan lekin gap restavratsiyada ham juda katta ya'ni biz bitta qal'aga bordik u u ham bir paradoks usmonli turklari zamonida vayron qilingan egallab olingan ichiga masjid qurilgan hozir hattoki sinagoga ham bor uni hududidada va u ham xaroba holatda bo'lgan va bugun turkiya bu qalani uh, restavratsiyasiga mablag' ajratgan va mutaxassis yuborgan qachonlardir hmm. o'sha o'zligi vayron qilgan qal'ani egallagan qalani bugun uh, restavratsiya qilishga yordam berishyapti lekin to'g'ri albatta restavratsiyaga uchramagan umuman uh, asl holida saqlanib qolgan obida odamga haqiqatdan ham boshqa emotsiyalarni tuhfa qiladi lekin ularda ham restavratsiyaga uchragan obidalar bor lekin restavratsiya ham to'g'ri va noto'g'riga bo'linadi bizda bugungi kunda shunaqa makonlar obidalar borki ularni shu darajada de didsiz shu darajada de bilimsiz va noto'g'ri restavratsiya qilishganki ya'ni siz ko'rasizda umuman tegmaganinglar ma'qul edi degan bir xayolga borasiz va mana kecha bo'lgan voqea rimda ikkita sevishgan turist kolizeyga yozuv yozib ketdi mm. besh yilgacha qamoq jazosi va nechidir ming dollar jarima e, belgilanyapti u turistga mani xayolimga birinchi kelgan narsa shu bo'ldiki bizda mana biz doimo yangilik saytlarida telegram kanallarida har yili eng kami ikki uch marta ko'zimiz tushadi buxoroda palonchi joy buzib tashlandi tarixiy obida qoraqalpog'istonda -qal, qanaqadir qalani yarmi to'kilib ketdi uh, yoki uh, qanaqadir arxeologik bo'lgan makon vaqtida to'silmadi yopilmadi tom bilan u ham yomg'ir ostida uh, vayronaga uchradi bunaqangi yangiliklarga ko'zimiz ko'p tushadi ya'ni biz qay darajada bu baland parvoz gap bo'lishidan qat'iy nazar hech bo'lmasa qolgan tarixiy xotiralarimizni obidalarimizni va yodgorliklarimizni to'g'ri yondashuv bilan restavratsiya qilishimiz kerak ho'p ornamentlarni boya aytdik raqamlashtirdik obidalar nima bo'ladi ularni raqamlashtirish mumkin lekin bo'lajak avlodga ularni asl holida qoldirib ketish kerak yoniga mm, plastikdan qoqilgan No, anaqa taxtachalarsiz yoki qanaqadir tushunarsiz turniketlarsiz ba'zi obidalarimiz bor ichiga turniket qurib qo'ygan qanaqasiga adashmasam mag'oki attori edi shunaqa ichi muzey qilingan turniket qilingan akvadan yasalgan plastik butka turibdi ichida man uni tashqaridan ko'ryapman o'sha davrlarga tushib qolyapman ichiga kirganimda plastik butkada turniket meni kutib olsa man qanaqa his qilaman o'zimni nol bo'ladi tarix bu noto'g'ri ha yaxshi rahmat nodir aka sizlarga rahmat sigmaga rahmat qurultoyga meni ham chaqirasiz degan umiddaman lekin man tarix bo'yicha sizniki kuchli emasman baribir yo'q yeah, biz ham kuchli emasmiz biz mana hozir ustozlarga ergashib shu bir qator ustozlar ham haqida ham aytib ketay man har bir qurultoyda o'zim uchun nafaqat man, na man nazarimda tinglovchilarim ham yangi olim yangi olimalar va ekspertlarni o'zim uchun kashf qilyapman biz yuramizku bizda bizda ekspert yo'q voy ilm fan bunaqa holatda ekan yoki tarix bunaqa shunaqa darajada ko'p ekan shunchaki o'sha biz boya aytgan media instrumentlar vaqtida qo'llanilmaganligi uchun biz ular haqida hech nima bilmaymiz kelayotgan har bir ekspertimiz a kitob yozgan b qanaqadir fondlarni grantini yutgan mana kecha bir ustozimiz keldi volkswagen shtiftung nemis grantini ilm fanni rivojlantirish grantini yutib kitob chiqarganlar bunaqa olimlarimiz ko'p faqat bilmaymiz bizda ham xuddi shu har safar sigmaga olimlar kelishadi tadqiqotchilar kelishadi boshida qo'rquvdim ko'p topolmaymiz deb aslida aslida aslid, ha aslida reja to'lib ketgan haligi bir nechta o'nta sigma podkast sonlariga to'lib ketgan mutaxassislarimiz hammasi astronomiya fizika matematika biologiya kimyo bo'yicha qiziq qiziq odamlar xullas va yaxshiyam shunaqa instrumentlar internetimizda endi paydo bo'lyapti <coughs> ana shu olimlarni to'g'ri usul bilan ommaga olib chiqa olamizda shunaqa <imit> nodir aka o'zi bitta xonada o'tirganimiz uchun birdaniga podkast yozib uorishimiz juda ham oson shundoq <imit> gaplashib gaplashohimiz juda ham oson o'shanga e, ba'zi bir paytlarda masalan mehmon kasal bo'lib qolsa yoki shunchaki yana bir marta nodir aka bilan gaplashgim kelib qolsa mehmon <imit> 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 kelgisi kelmay mehmon kelgisi kelmay qolsa sigmeni deb <imit> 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 e, shunaqa bo'lib qolsa o'zi nodir akani tez tez chaqirib turish niyatim bor shunga qanaqa qaraysizlar izohlarda yozib ketsanglar bo'ladi dervish not instagram sahifalariga va qurultoyga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin yana foydali narsalardan haligi tbc ornaments <coughs> tbc ornaments a, ya'ni markaziy osiyoga teg, regionlariga tegishli bo'lgan <coughs> raqamlashtirilgan naqshlarning saytini ham ko'rib chiqsangiz bo'ladi juda ham qiziqarli juda yam foydali rahmat bu sizga rahmat sigma podkasti edi yaxshi yaxshi yomon emas